Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. O'zbek tili orfografiyasi va punktuatsiyasi fanidan ma'lumki, siz bilan orfografiya bo'yicha ma'lumotlar bilan tanishib chiqdik. Endigi darsimiz punktuatsiya, tinish belgilarining turlari va ishlatilish qoidalari bo'yicha. Bu bo'yicha siz avvaldan ma'lumotga egasiz. Lekin bu boradagi ma'lumotlarni yanada ko'proq o'rgansak, biz uchun har doim foydadan xoli bo'lmagan. Keling, endi bugungi darsimizning asosiy rejasi bilan tanishaylik. Biz bugungi dars davomida nimalarga e'tibor qaratamiz? Avvalo, o'zbek tili punktuatsiyasining shakllanishi, uning taraqqiyot davrlari, o'zbek tili punktuatsiyasining asosiy tamoyillari, tinish belgilarining qo'llanish o'rinlari va ularning turlariga asosiy e'tiborni qaratamiz. Bu borada qaysi tinish belgilari? Siz bilasizki, o'zbek tilida 10 ta tinish belgisi har doim biz uchun ko'makka keladi. Bularni alohida sanab o'tirmayman va dars davomida bunga alohida e'tibor qaratamiz va albatta bularni xulosalab o'tamiz. Ma'lumki, tinish belgilari yozma nutqni to'g'ri, ifodali, mantiqiy bayon qilishda, fikrni ixchamlashtirishda, yozma nutq qismlarini o'zaro mazmuniy jihatdan bog'lashda, ularning o'zaro munosabatga kirishida muhim vosita sifatida ishlatiladi. Aynan o'zbek tili punktuatsiyasi taraqqiyotini ikki davrga bo'lib o'rganish mumkin. Birinchi davr 19 asrning 2 yarmidan 1917 yilga qadar bo'lgan davr hisoblanadi. Ikkinchi davr esa 1917 yildan keyingi davr o'zbek punktuatsiyasi uchun asosiy davrlardan hisoblanadi. Bu borada uning vazifalari nimadan iborat? Tinish belgilari ijtimoiy sotsial vazifa bajarishi, vazifasi gapning semantik grammatik jihat bilan bog'liq bo'lishi, qo'llanilishi grammatik qonuniyatga asoslanishi, og'zaki shakliga, qo'llanish tizimiga ega bo'lishi lozim bo'ladi. Va ularning qo'llanish tamoyillari asosan 3 ta tamoyilga asoslanadi. Leksik, grammatik tamoyil, uslubiy tamoyil va farqlovchi tamoyildan iborat. Asosan 10 ta tinish belgini biz gap ichida qo'llanilishi va gap oxirida qo'llanilishiga ko'ra ajratamiz. Gap oxirida qo'llanuvchi tinish belgilar siz o'sha quyi boshlang'ich sinflardanoq e'tibor qaratganingiz nuqta, so'roq, undov. Va gap ichida qo'llanuvchi tinish belgilar esa qas, ko'p nuqta, virgul, tire, nuqtali virgul, qo'shtirnoq va ikki nuqtadan iborat. Endi har birining qo'llanish o'rinlariga misollar bilan alohida to'xtalish joiz bo'ladigan bo'lsa, bu borada sizni fikrlaringiz aniq. Ya'ni avvalo nuqtaning qo'llanish o'rinlari. Nuqta bilasizki, punktum so'zidan olingan bo'lib, darak gaplar, buyruq gaplar oxirida qo'llaniladi. Qavs ichidagi remarkadan so'ng, numerativlarda va kishilar ismining bosh harfidan tashkil topgan qisqartmalardan so'ng qo'llaniladi. Mana masalan, numerativlarda qarang, kun tartibida. Albatta, raqamdan keyin nuqta qo'yiladi va gapning oxirida ham nuqta qo'yilishi shart bo'ladi. Sizga buni nima uchun aytayapman? Sababi, keyingi o'sha numerativlarning ishlanish jarayonida boshqa tinish belgilar qo'llanilayotgan paytda gapning oxiridagi tinish belgi ham o'zgarishi uchun bu fikrni aytdim va bu albatta keyingi fikrlarimiz bilan asoslanadi. Endi matematikada nuqta ko'paytiruv alomatini anglatadi. Mana fanlar bilan integratsiyasi masalasi. Yoki maqola muallifini anglatuvchi ism familiyalardan so'ng davomi bor, boshi o'tgan sonlarda kabi fikrlarni jumlalardan so'ng, izohni bildiruvchi gaplardan so'ng, sahna asarlarida qahramonning ismini anglatuvchi so'zdan keyin va hokazo jihatlarda qo'llaniladi. Shu bilan birgalikda so'roq belgisining qo'llanish o'rinlari. Bu ham gap oxirida qo'llaniladigan tinish belgilardan iborat. So'roq gaplar oxirida, tushunarsiz so'z yoki jumladan so'ng qavs ichida mustaqil holda qo'llanib so'roqni ifodalashga xizmat qilgan so'roq olmoshlaridan keyin, ya'ni nima, qachon, qayerda, sana, tarkibiy qismlarini. Endi undov belgisining tinish qo'llanish o'rinlari haqida. Bilasizki, undov degan tinish belgisini ishlatishda albatta birinchi o'rinda sizga sayajon masalasi keladi. Albatta bu so'zlovchining his hayajoni ifodalangan har qanday gapning sintaktik tuzilishdagi undov gaplar oxirida bu belgi qo'yilishi shart.
Qizlik uy bozor, bolam. Bolam so'ziga undalma shaklida kelgandi va oxirida biz undov qo'ydik. Yoki vakativ gaplar oxirida. So'zlovchining hayajoni, xursandchiligi, g'azabi, afsuslanishi kabi so'z foydalanuvchi so'zlar gaplar oxirida. Attang, attang biz bilmay qolibmiz. Yoki barakalla, tashakkur kabi rag'batlantiruvchi so'zlarda ham hayajonni foydalanish uchun qo'llaniladi. Nominativ gaplar oxirida, infinitiv gaplar oxirida. Va albatta chaqiriq, xitob bundan ayro emas. Emotsional buyruq gaplar, retorik so'roq gaplarni aytib o'tmaslik mumkin emas. Endi virgulning qo'llanish o'rinlari. Ma'lumki, virgul avvalo uyushuq bo'laklar orasida ularni bir-biridan ajratish maqsadida. Takror gaplar va takror bo'laklar orasida undalmalar gapning boshida, o'rtasida va oxirida kelishiga qarab, undalmadan keyin har ikki tomondan va undan oldin. Kirish so'z, kirish birikma va kiritma gaplar sintaktik qurilmaning boshqa bo'laklarini virgul bilan ajratishi mumkin. Zidlov bog'lovchilaridan oldin, ammo lekin biroq kabi. Tasdiq va inkorni bildiruvchi ha, xo'p so'zlardan, xo'sh so'zlardan so'ng undov so'zlar gapdan virgul bilan ajratilishi. Shuningdek, erkalash, qarg'ash, achinish ma'nosini anglatish, ya'ni yuklamalaridan so'ng. Bolam, bolam, qataming qutluq kelsin kabi misollar bilan izohlash mumkin. Gapning ajratilgan bo'laklari ham boshqa bo'laklardan virgul bilan ajratilishini siz yaxshi bilasiz. Ya'ni bu yerda hozir aynan shu vaqtda qanday ish bilan mashg'ulsan? Ko'rinib turibdiki, bu yerda izoh qachon aynan shu vaqtda ekanligini ifodalab kelyapti. Gapda ravishdosh, o'ramlar virgul bilan ajratiladi. Ergash gapli qo'shma gaplar, umuman olganda ergashgan qo'shma gaplar, bog'langan qo'shma gaplarda darak gap xarakteridagi ko'chirma gapni muallif gapi bilan ajratishda ham. Endi nuqtali virgulning qo'llanilishi. Bu borada bilasizki, nuqtali virgul mazmun va grammatik jihatdan mustaqil bo'lgan qo'shma gap qismlarini qiyoslash yoki ular munosabatini ifodalashda bog'lovchisiz qo'shma gap tarkibida qo'llaniladi. Gapning guruhlanib uyushib kelgan bo'laklari orasida. Ikki nuqta esa mazmuni to'la ifodalangan, shu bilan birga keyingi gap orqali izohlanayotgan, aniqlanayotgan gapdan so'ng. Bog'lovchisiz qo'shma gap tarkiblarida shu bilan birga ko'chirma gap qurilmalaridan muallif gapini ko'chirma gapdan ajratib ko'rsatish maqsadida. Shu bilan birgalikda ikki nuqta raqamlar orasida qo'llanib, ular orasidagi tenglik hisobini bildirishda, masalan, musobaqa 2-2 hisobida yakunlandi. Musobaqa 2-2 hisobida yakunlandi. Mana so'zda va raqamda ham mana shu ikki nuqtaning holatini ko'rish mumkin. Va yuqorida nuqtani aytganimizdek, ikki nuqta ham matematika fanida ikki nuqta bo'luvchi ifodasini bildiradi. Ko'p nuqtaning qo'llanish o'rinlari. Bu yerda ko'p nuqta tugallanmagan fikrni bildirish bilan birgalikda so'zlovchining sayajoni bilan bog'liq to'xtamlarni bildirishdi. Ha, bundoq deng. Mayli, mayli xolajon, men o'zimning eshikdan, o'zimizning eshikdan chiqa qolay. Yoki muallifning yozma nutqida berilishi mumkin bo'lmagan ayrim so'z yoki iboralarni, ism yoki maqollarni, haqoratli so'zlar o'rnida. Bu borada ko'p eshitgansiz yoki siz bo'lsangiz tugallanmagan jihatlarni ko'rishimiz mumkin. Tilshunoslikda grammatik topshiriqlarda tushirib qoldirilgan nuqtalar o'rnida bu o'rinda qayta tiklanishi lozim bo'lgan so'z yoki qo'shimchalarini qo'yish mumkinligi o'rnida ham ishlatiladi. Tutilib aytilgan so'z va iboralar o'rnida ham ba'zida uch nuqtani ko'rishimiz mumkin. Endi qavsning qo'llanish o'rinlari. Qavslar bilamizki, har doim ism familiyalarda, kirish so'z, kirish birikma va kiritma gaplarda, pyesalarda mualliflarning izohida, fikrning manbayini ko'rsatish maqsadida, gazeta va jurnallardagi qaysidir sonlarni berilishi yoki ayrim so'z yoki gapda aniqlik kiritish maqsadida ham qo'llaniladi. Terining qo'llanish o'rinlari. Ot kesimli gaplarda kesimlik bog'lamasini ifodalashda va shu bilan birgalikda ajratilgan bo'laklarni gap bo'laklaridan chegaralash, ta'kidlash maqsadida. Kiritmalarni chegaralash har ikki tomonidan yoki biron bir tashkilot muassasa nomini bildirgan ikkita
atoqli ot orasida, ya'niki Angren Toshkent poyezdi. Makon va zamon orasida 60-70 yillar kabi qaror va farmon ko'rsatmalarida kesimi yoki kesim tarkibi qo'llanmagan elliptik gaplarda egadan so'ng qo'llaniladi. Uyushuq bo'laklarni umumlashtiruvchi so'zdan ajratishda uyushuq bo'laklardan so'ng ham ba'zida ishlatilish o'rinlarini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Dialoglardagi o'rinlarni albatta unutmasligimiz lozim. Qo'shtirnoq endi har doim bilamizki, ko'chirma gaplar bilan birga asar qahramonlarida monologda, ko'chma ma'nodagi so'zlarda, unvonlarda, o'simlik, avqat, umuman olganda atoqli otlarni ifodalashda va shu kabilarda qo'llanib kelinadi. Aynan tinish belgilarining alohida o'rniga misollar orqali amaliy mashg'ulotlarda hali juda ko'p to'xtalinish mumkin. Mana shu 10 ta tinish belgini mana xulosalab ko'rganimizda, albatta bunda uning tarixiy jihatlariga ham e'tibor qaratish kerak bo'ladi.